Er xotinini sevishi bu baxt bu. Er xotinni sevishligi, yaxshi ko'rishligi bu islomda bor degani. Xotin erini sevishligi, yaxshi ko'rishligi bu islomdagi eng baxt degani. Bu nima degani? Eng katta xiyonat eri bor ayol boshqa erkakni yaxshi ko'rish. Xotini bor ayol boshqa ayolni yaxshi ko'rishi bu eng katta musulmon ummat uchun eng katta balo. İslom aytadiki, ayollar yo'q, ayol erga tegdimi? Erkak tegmasa faqat erini bil deydi. Hazlashgin kelyaptimi? Ering bilan. Gaplashgin kelyaptimi? Ering bilan. Kulishgin kelyaptimi? Ering bilan. O'ynashgin kelyaptimi? Ering bilan. Erkaklarga aytadi. Ayol tegmasa endi xotiningni bil. O'ynashish, kulishish, gaplashish, hazlashish, chiroyli SMSlar, chiroyli rasmlar, chiroyli giflar palonchiga emas, xotinga jo'natish kerak. Ana mashinasi oilani mustahkam bo'lishiga sabab bo'ladi.